assalomu alaykum amerika ovozining xalqaro hayot dasturi efirda dunyodagi eng muhim voqealar bayoni bilan tanishing Washingtondan men odil Rozaliev. rossiya turkiyadagi elchisining o'ldirilganini tergov qilar ekan xulosa qilishga erta demoqda andrey karlov dushanba kuni anqaradagi foto ko'rgazmada ma'ruza qilayotib turk politsiyasida ishlagan 22 yashar Mevlut mert Oltin Tosh tomonidan foto va video kameralar oldida otib o'ldirildi marhumning jasadi seshanba kuni moskvaga yetkazildi turkiya va rossiya tashqi ishlar vazirlari tobutni kutib olish uchun aeroportga chiqdi mevlud chovusho'g'li qotillik ortida aqshda yashovchi sobiq imom fathulla gulen turganini davo qilmoqda biroq prezident vladimir putinning matbuot kotibi dmitriy Peskov qo'shma tergov guruhi xulosalarini kutishga chaqirdi aqsh gulenning bu ishga aloqadorligini inkor etmoqda turkiya hukumatı anqarada rossiya elchixonasi joylashgan ko'chaga karlovning nomini bermoqchi chaush o'g'li moskvada rossiya va eron tashqi ishlar vazirlari sergey lavrov va muhammad javod zarif bilan suriyadagi vaziyatni muhokama qildi germaniya tergovchilari dushanba kuni berlindagi Rojdestvo bozorida odamlarni yuk mashinasida bosib 12 kishini o'ldirgan odamni qidirmoqda shubhali ko'rinib hibsga olingan pokistonlik bir fuqaro so'roq va tekshiruvdan so'ng qo'yib yuborilgan islomiy davlat terror guruhi xurujni uyushtirganini davo qilyapti. germaniya politsiyasi endi tunislik bir odamni qidirmoqda uning hujjatlari yuk mashinasida topilgan germaniya kansleri angela merkel voqea sodir bo'lgan joyga borib gul qo'ydi qo'rquvda yashashimiz mumkin emas hayot uslubimiz o'zgarmaydi o'zimizda kuch quvvat topib har doimgidek hur va erkin yashaymiz dedi u yuk mashinasi polshalik bir odamdan o'g'irlanib uning asl haydovchisi otib o'ldirilgan Xurujdan so'ng odamlarning sarosimasidan foydalanib qotil qo'lida qurol bilan qochishga muvaffaq bo'lgan afg'onistonda jangarlar 4 yil oldin garovga olingan 2 odam tushirilgan videoni chiqargach kanada hukumatı ularning ozod etilishini talab qildi ulardan birining kanadalik ikkinchisining esa amerikalik ekani aytilmoqda 4 yillik tutqunlikda ular 2 farzand ko'rgan katlen Coleman ismli ayol videoda aqsh prezidenti barak obamaga murojaat qilib undan oilasini ozod etishni so'radi money, power. ularga pul qudrat va do'st kerak shularni bersangiz foyda bo'lar <laughs> balki shu kungacha hech bir ish qilinmadi bizni ozod etish uchun deydi amerikalik bu ayol Coleman va joshua Boyle 2012 yilda afg'onistonning vardak viloyatida tolibonga aloqador haqqoniy tarmog'i tomonidan qo'lga olingan Coleman o'shanda homilador edi So'nggi bor bu oila tushirilgan video avgust oyida chiqqan edi o'shanda asirlar afg'oniston hukumatidan qamoqdagi toliblarni qatl etmaslikni so'rab aks holda ularni o'ldirishlarini aytgan edi bu oilani ozod etish evaziga jangarlar ikki ming o'n to'rtinchi yilda afg'on maxsus kuchlari tomonidan qo'lga olingan anas haqqoniyni qo'yib yuborishlarini talab qilmoqda u tarmoqning qo'mondonlaridan biri bo'lgan meksika poytaxti mexikodan 30 kilometr narida joylashgan tultepek shahrida mushaklar sotiladigan bozorda ro'y bergan kuchli portlashlar oqibatida kamida 31 odam o'lgan 70 nafari jarohat olgan san pablito bozori o'sha payt roждеsтvo va yangi yil tantanalari uchun mushaklar sotib olishga borgan xaridorlar bilan gavjum edi uzoq davom etgan portlashlar tinganidan so'nggina tibbiy yordam jabrdidalarga yordam berishga kirishgan bozordagi rastalarning aksariyati vayron bo'lgan mamlakat prezidenti enrike penanyeto qurbonlar oilalariga hamdardlik bildirib jarohat olganlarga tezroq sog'ayib ketishni tiladi yaponiya oliy sudi hukumatning okinava orolidagi aqsh harbiy bazasini bir joydan boshqa yerga ko'chirish rejasini qo'llab quvvatlab qaror chiqardi rejaga qarshilar bazaning butunlay yopilishini talab qilgan edi futenma harbiy havo bazasi oroldagi gavjum shahardan chekkaroqqa ko'chiriladi biroq aksariyat okinavaliklar bazadan kelayotgan shovqin şokın... amerikalik harbiylar sodir etayotgan jinoyatlarga ishora qilib uni yopishga chaqirmoqda okinava sharqiy xitoy dengizida qulay joylashgan bo'lib aqsh harbiylari u yerni ikkinchi jahon urushi so'ngida egallagan bugungi xabarlar to'plami mana shulardan iborat men odil ro'zaliyev xayr salomat bo'ling